Mart'ta. Yok yok yok. 5-6. Mart'ta. Ha, şaka mı? İzleri de halleri, dilleri de halleri, selam selam yar ya. Selfie'miz sırpa. Bana şu sosu. Firuza Latipova oylap taptılar. Eslatib o'taman, bugun 23 avgust Nyu-Yorkda, Queensda, Elite Palace restoranida Five Peak hamda Gurchiroylarni visol oqshomi. Hozirda esa barchamiz xuddi O'zbekistonda qanday milliy urf-odatlarni ko'rgan bo'lsangiz, to'ylarda Nyu-Yorkda kelin salom deb nomlangan urf-odatimizni hozirda o'zida birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Thank you.
Qadirli dostlar, menimcha bugun juda bir eksklyuziv tarzda kelin salomini ko'rdik. Birinchidan shou nuqtai nazaridan mana shunday kelinni maxsus sahna orqali shundoqqina davra markaziga olib chiqishdi va bu yoqdan Firuza Latipova kelin salomini aytib turdilar. Dahshat bo'ldi. Sizga katta rahmat. Rahmat sizga ham ishonamanki, kelin salom sizga yoqadi deb, chunki mani hayotimda bu birinchi marta emas. Ikkinchi marta. Yo'q. 5-6 marta. Shunaqa, chunki men ikkinchi marta ko'rishim. Bundan oldin biz Key West orolida ko'rdik. Kelin salomi Larisa Moskaleva bilan birgalikda duet aytganlaringiz. Juda yaxshi. Aytgancha yaqinda Firuza Latipova yangi so'z o'ylab topdilar o'zbek tilida, bu selfie. Yana agarda selfie bu bilasizlar o'z-o'zimni orasida olish bo'ladigan bo'lsa, Firuza aytdiki, o'zbek tilida F harfi kamdan-kam ishlatiladi. Odatda P bo'lib ishlatiladi. Ya'ni Firuza emas, Peres bo'lib ishlatilar ekan. Shuning uchun selfie emas, selpa. Mana shu so'zni Firuza Latipova o'ylab topdilar. Rahmat sizga. Video tugatganimizdan keyin bitta selpa qilsak maylimi? Albatta. Rahmat. Hurmatli mehmonlar, qarang. Ну, конечно. Hurmatli do'stlar, menimcha mana shu urf-odat, ya'ni kelin salomni qanday qilib o'tkazganimiz agarda sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos ushbu videoning tagida ha, agarda yoqmagan bo'lsa, yo'q javobini yozsanglar kommentariy tarzida biz juda ham Firuza bilan xursand bo'lamiz. Xudo xolisa mana shunday to'ylarni nafaqatgina Amerika Qo'shma Shtatlarida, balkim O'zbekistonda ham ko'p marotaba birga o'tkazish nasib qilsin. Xudo xolisa.
Qabr do'stlar, ushbu video sizlarga yoqgan bo'lsa, bitta like sizlarga o'rganib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Bizni kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida shunday yozilgan: obuna bo'lish. Rus tilida podpisatsiya. Ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga qo'shib xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima endirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Firuza Latipova bilan birgalikda Nyu-Yorkda va O'zbekistonda o'zbekona to'ylarda ko'rishganda. Ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.